Adasi, men ishga ketyapman. Yaxshi, mana buni ham olib chiqib ketdi. Karmisan sen? Ushaman buni. Adasi, yotgan joyingizda yeysiz, ichasiz, sigar chekasiz, baklashkaga nos tuflaysiz. Endi bunisi ortiqcha. Tiling chiqib qoptimi sani? Ochiq tasha dedim senga. To'xta. Bugun telefonim interneti o'chadi. Pul tashlab yubor. Xo'p. Alo. Alo. Sigaretim tugabdi, sigaret tashlab ketmaysan? Qarzga olasan-da. Xo'p. Bolam, bugun o'zing maktabga borib turaver. Mani ishlarim chiqib qoldi. Unda kech qolasan, xo'p? Xo'p. Yo'ldan ehtiyot bo'l. Assalomu alaykum, opa, yaxshimisiz? 4 dona sigaret bering. Kechagi qarz bilan ishdan qaytayotgan tashlab o'taman.